Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari va obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonboy chorva bozoriga tashrif buyurdik. Bugungi syomkalarimizni mana shu bozordan boshlaymiz. Xudo xolasa, akalar, bittadan laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishni iltimos qilamiz. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha narx-navolarni yoritib berishga harakat qilamiz, akalar. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz, akalar. Bugungi sanamiz 14 mart 2026 yil, hafta kuniga shanba. Mana shu Qo'qonboyda har shanba mol qo'y bozori bo'ladi, akalar. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha yoritishga harakat qilamiz, akalar. Mana, akalar, baraka bo'lgan joydan 4 million 400 ga baraka bo'libdi, akalar. Qo'chqor aka. Qo'chqor 4 million 400 ga baraka bo'libdi. Nechi pul bo'ldi, aka, uchalasi? 65 so'mdan ina bola chiqib ketadi. Ina bola chiqib ketadi. Uchalasi 9 milliondan qaytibdi, akalar, sovliqlar. Uchalasini bir joyga 9 millionga 3 milliondan bermabdilar. Ana bitta qo'ydan pastda urishyapti mana. Ey, baka voy. Qaysi qo'y savdo bo'ldi? Ana shu. Aka, 1000 dollarga berasizmi shu? Nechi pul? Bor aka. Nechi pul bo'ldi, aka? Akalar. Sovlig'imiz 6 millionga baraka bo'libdi. Nechta tuqqanini, nechinchi qoringa bo'g'ozligini aytmadilar ammo lekin. 6 millionga oldim dedilar, ketib yubordilar. Bular nechi pul endi, balalar? Bu egizi aka, mana shu bolasi bu aka, ana shu. Egizchi ekan, akalar, mana. Ballari qo'chqormi, sovliqmi? Bu ham qo'chqor. Ikkalasi ham qo'chqor ekan, akalar, mana. Qo'chqorcha. Inasi ham qo'zichoq hali mana. Mana birinchisimi? Mana. Inasi ham, akalar, mana qo'zi ekan hali. Bu bolasi ham qo'chqor. Nechi pul bozor? 12 million kam bor. Savdosichi? Savdosi 10 milliondan minus minus shu. 10 millionga qo'shib plus minus savdosi bo'libdi. 12 million baho aytyaptilar ekan, akalar. Ballar ikkalasi ham qo'chqor ekan, birinchi tug'ish ekan, akalar. Nomer qoldiringlar, aka, ishqibozlarga. 95lik 866 866 0098. 0098, akalar. Aloqaga chiqarasizlar. Inasi ham qo'zichoq hali. Bunisi-chi? Bunisi qo'chqorcha. Qo'chqorcha ekan bunisi. 400 ming so'm qilishdi qo'chqorchani. 3 million. Qo'zi qo'chqorni 3 million 400 ga bermabdilar, akalar, mana. Qo'shsa beraverasiz, Xudo xolasa. O'sha nomerga aloqaga chiqaverasizlar. 3 million 600 bo'lsa beraveraman deyapsiz, 3 million 600. Yeb ichish sog'lig'i joyida, aka. Bir hafta garantiya deyaptilar, akalar, mana. Qo'chqorimiz. Ana yakka yana balalardan ham bor, aka, sizda. Kenamonlardan ham ko'p, aka. Aloqaga chiqaverasizlar. Akamga, xudo xolasa. 0098 0098 ga aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Egizcha, yakka, sog'liq, qo'chqor so'raganlarga akamda bo'ladi, xudo xolasa, постоянно. Akalar, sog'liq 3 million 100 ga baraka bo'libdi, mana. Bo'g'ozmikan, aka? Qisir ekan, akalar. 3 million 100 ga baraka bo'libdi. Nechi pul ekan bular, jiyanim? Kattasini 6,5 qilyapti. Kichkinasini-chi? 4,5 million qilibdi, akalar. Qo'shsa beraverasa, qo'zimi bu? Qo'zi qo'chqor ekan, akalar, mana. Sovliqmi? Sovliq ekan. Bunisi hammi? Ikkalasi ham sovliq ekan, akalar. 6,5 million, 4,5 millionga bermabdilar. Semiz ekanda bu. Qisir ekan, akalar, sovlig'imiz. 6,5 ga bermabdilar. Qo'shganga beraman deyaptilar. Nechi pulga bermayapsiz, aka? 5 millionga. 5 millionga bermayaptilar ekan, akalar. Qo'chqorimiz. Akalar. 5 millionga bermayaptilar. Qo'shsa berib yuboraman deyaptilar, akalar. Qo'chqorimizga. Nechi pul bo'ldi, aka, savdosi? Buni 42 qildi. 4 million 200. 4 million 800 qildi. Bunisi 4 million 800 qilibdi, akalar. Sarig'ini 5 million qilibdilar. Chicha qo'shsa beraverasiz, aka. Ozgina ozgina qo'shgan beraveraman deyapti. 5 millionga bermabdilar, 4 million 800 ga bermabdilar, 4 million 200 ga bermabdilar. Qo'zi, aka, bular hali. Qo'zi qo'chqorlar ekan, akalar. Nomer qoldiraylik. Qo'yavering endi telefon. Nechi telefon nomeringiz? Qo'yavering endi telefon qilganda. Telefon nomer bermayman deyaptilar akalar mana. Sotaveraman deyaptilar. 5 million, 4 million 8, 4 million 200 ga bermabdilar. Qo'shganga beraman deyaptilar. Nechi pul aka qo'chqorimiz? 9 ga bermayapman. 4 million 900 ga bermayaptilar ekan akalar. Arashan, Tojikiston. Arashan qo'chqor deyaptilar akalar. Qo'zi hali. Qo'zi, qo'zi, qo'zi. Qo'zilar aka. Sheriklari bormi yo bitta o'zimi? Sheriklar sotib oldim. Nechi bilan sotdingiz? 50, 51. 5 million, 5 million 100 ga sotib yubordim sheriklarni deyapti. Nomer qoldirib qo'yaylik aka. Telefon nomer qoldirib qo'yaylik. Qoldirib qo'yaverasiz. Nechilik? 91lik. 91lik 141 141 62 09. 62 09 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Tortilgan yo'q bu hali. Taroziga qo'yilgan yo'q. Taxminan 65 kilo plus atrofida chiqadi akalar. Vesi. 7 millionga bermadingizmi? Akalar 7 millionga berilmabdi qo'chqorimiz. Ammo gazi uzun ekan qo'chqorni. Akalar. Qo'shganga berasan aka? Qo'shganga beraman deyaptilar. Bir dona telefon nomeri qoldirmayman deyaptilar akalar mana. 7 millionga bermabdilar. Mana akalar. Uchalasini 5,5 milliondan bermabdilar akalar. Qo'shsa beraman deyaptilar. Uchalasini bir joyga 5,5 milliondan bermabdilar. Bo'ylari 75-80 plus atrofida. Veslari 70 kilo, 75 kilo atrofida chiqadi akalar, xudo xolasa. Telefon nomerlari 90lik 508 79 90 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Yeb-ichishlari yaxshi aka. Yeb-ichishlari bexijolat deyaptilar akalar. Akalar sheriklari ekan, ana 3 tani. Bular sotib yuboribdilar. 5 milliondan beribdilar uchalasini bir joyga. 15 millionga berib yuboribdilar bir kishiga. Uchalasini bir joyga. Olganga ham sotganga ham Alloh barakasini bersin. Nechi pul aka? Shu bugun ketsin shu. Xudo xohlasa. 7,5 millionga berib yuboraman deyaptilar. Bolasi qo'chqor. Bola qo'chqor. Mana. Mana akalar. Mana 7,5 ga berib yuboraman. Bola qo'chqor. Nechinchi balasi bu? Ikkinchi bola. Ikkinchi balasi ekan akalar. Yeb ichi kapolat bor. Shu bilan tupoqchi yetib qoladi. Nechilik telefoningiz? 93lik. 93lik 508 78 49. 508 78 49. 49 akalar aloqaga chiqaverasizlar. Ikkinchi balasi ekan, qo'chqorcha. Yeb ichi sog'lig'i joyida aka. Yeb ichga kafolati bor. Kafolati bor ekan akalar. 8 million 8 million bersa g'alla olib ketaveradi. Akalar. 7,5 million o'tib berasiz aka. 7,5 bo'lishi 7. Oxirgi narxi 7,5 million deyaptilar akalar, taqalgan. Bo'lishi 7,5. Bo'lishi Xudo 7. xohlasa. Bola qo'chqor. Akalar bo'ylari 85 plus atrofida ekan. Bolani Sog'lig'i. ko'rsatman sizlarga bola. Bola. Mana balasi akalar. Ikkinchi tug'ish. Qo'chqorcha ekan, ikkinchi tug'ish. Ikkinchi tug'ish. Katta turib. Aloqaga chiqaverasiz. Sheriklari yo'qmi? Bitta o'zimi? Bitta o'zi ketdi. Sherlar sotib. Sheriklar sotilibdi, shu bitta o'zi qolibdi. Nechi pul sotildi sheriklari? Sherlar tishi qariydi, tishi. Ha. Tishi qariydi 11 ga sotdi. Tishi past 11 millionga berib yuboribdilar sherigini. Tishi guruch. Guruch zot, egasi ham zot. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Akalar mana egizchi. Egizchi. Qo'yimiz chiqib qoldi, bitta aybi ko'zi ko'r ekan. Nechinchi balasi bular? Uchinchi. Uchinchi balasi ekan akalar, sog'liqchi ekan ikkalasi ham. Akalar ikkalasi ham sog'liqchi ekan. 5 million 400 ga baraka bo'ldi akalar. 1000%. Bitta ko'zi ko'r ekan lekin aybi. Olganga ham sotganga ham Alloh barakasini bersin. Biri vardı, doğru mu? Ha desangiz aka, qo'y olishni ko'rsatib qo'yaman aka sizga. Ishonasizmi? Yo'q, man. Bu nechi bo'ldi aka? 67. 6 million. 6 millionga bermadingizmi? Berganim yo'q. Bola qo'chqor, ikkinchi xona. Ikkinchi bolasi ekan akalar, qo'chqorcha ekan bolasi. Nechi pul qo'shsa beramiz aka? Bozor qo'shilsa sotamiz. Qo'shganga berib yuboraman deyaptilar. Nomer qoldiraylik aka, nomer qoldirib qo'yaylik. 94lik 154 154 63 44. 63 44 akalar, mana yeb-ichishlari, Qo'chqor 5 kunlik bo'ladi. Sog'liqlari joyida ekan. 5 kunlik qo'chqor ekan akalar, balasi. Alloh barakasini bersin. Akalar, shu bilan videolarimizga yakun yasaymiz. Xudo xolasa obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, bittadan like bosib, izohlarda o'z fikrlarini qoldirib ketishlarini iltimos qilamiz akalar, kanalimiz rivoji uchun. Hammamiz chorvamizga Alloh barakasini bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.